Bugun Sergeli 5 ta bo'lyapti. Navbatdagi manzilimiz Habibiy mahallasiga kelganmiz do'stlar. Tashqarida Korzinka va 3-metro bekati yaqinida joylashgan 10 qavatli novostroyka binoni 6-qavatdan 3 xonali 96 kvadrat maydonga ega kvartira sotuvga chiqmoqda. Holatlari yaxshi holatda, qarang. Tashqaridan kirish qismlari kengina, ko'rishingiz mumkin. Kiyim ilishga joylari qilingan. Kattagina hol qismlari qarang, juda ham yaxshi holatda. Kirishimizdan o'ng tomonda birinchi oshxona kutib oladi. O'tiradigan joylargacha qilib qo'yishgan oshxona jihozlari o'rnatilgan, isitish tizimlari ishlab turibdi va o'zining alohida balkoni mavjud. Holatlari yaxshi holatda, kirib yashashga tayyor. Uy jihozlari bilan sotuvga chiqmoqda. Yonginasida esa yana bitta katta xonasi joylashgan. Ko'rishingiz mumkin, konditsionerlar o'rnatilgan, radiatorlar qo'yilgan. Romning orqasidan temir panjaralargacha qo'yishgan. Bu yerda alohida qilingan hojatxona hamda vannaxonalar joylashgan, kafellar qilingan, qarang, holatlari juda ham yaxshi holatda turibdi. Bu yerda mana stiralkagacha o'rnatilgan. Sifatli mebellardan foydalanishgan. Bu yerda yana bitta xona, ya'ni bolalar xonasi sifatida foydalansangiz bo'ladi. Uy kosmetik holatda ichkari qismi va bu tomonda ko'rishingiz mumkin yotoqxona joylashgan. Yotoqxonani o'zini sanuzelga ega, eng qulay tarafi. Ko'rishingiz mumkin 6-qavatda joylashgan 96 kvadrat foydali maydonga ega ushbu kvartira egalari tomonidan quyidagi narxlarda baholanyapti. Albatta, ozroq kam bor, qiziqqanlar quyidagi raqamlarga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Bizga obuna bo'lib qo'ying, sizlarga bundan ham yaxshi ularni ulashib boramiz.